endi kun tartibidagi ikkinchi masalaga o'tamiz kun tartibidagi ikkinchi masalamiz demak talabalarga stipendiya tayinlashga bag'ishlangan e, talabalarga stipendiya tayinlash uchun endi men asosan dekan rolidan ishlab ko'raman demak talabalarga stipendiya tayinlash tartibi va o'sha funksionallar bilan tanishib chiqamiz demak e, bilamizki oliy ta'lim muassasalarida talabalarga stipendiya tayinlash ham e, buyruqlar asosida amalga oshiriladi shuning uchun demak talabalarga stipendiya tayinlash buyrug'ini oldindan tizimga kiritib qo'yish so'raladi mana bu yerda endi men oldindan kiritib qo'yganman alohida turi bor mana stipendiya tayinlash degan tur qo'shilgan mana demak ikkita stipendiya tayinlash buyrug'i bu yerda keltirilgan va mana shu buyruqlar bo'yicha demak talabalarga tizimda stipendi, stipendiyalarni belgilashimiz mumkin endi yangi buyruq yaratishga men alohida to'xtalib o'tirmayman chunki odatdagidek standart holatda buyruq yaratiladi va turiga stipendiya tayinlash parametri ko'rsatiladi endi talabalarga stipendiya belgilashning o'ziga o'tadigan bo'lsak Iı, bu asosan demak moliyaviy faoliyat ichida joylashgan mana moliyaviy faoliyatda stipendiya bazaviy degan alohida menyu bor stipendiya bazaviy menyusiga kiradigan bo'lsak mana bu yerda demak asosiy ochilgan oynada stipendiya tayinlangan talabalar ro'yxati bor demak qaysidir talabalarga shu joriy semestr uchun stipendiya tayinlamoqchi bo'lsak demak yangitdan stipendiya belgilash knopkasini bosamiz endi men bu asosiy stipendiya tayinlangan ro'yxatdagi ma'lumotlarga to'xtalib o'tmoqchiman mana e'tibor bersangiz demak bu yerda talabani familiyasi ta'lim turi va mutaxassislik shifri uh, guruhi va to'lov shakli uh, va bu yerda semestr o'quv yili va stipendiya turi demak stipendiya bazовый degan turini olyapti bilamiz bazoviy stipendiya hozir besh yuz o'n yetti mingmi shu atrofda summani tashkil qiladi demak stipendiya bazaviy belgilaydigan bo'lsak bu summani tizim avtomatik ravishda oladi ya'ni buni qayerdan oladi bizlar buxgalteriya rolida ko'rgan edik mana buxgalteriya roliga kiradigan bo'lsak mana bu yerda moliyaviy faoliyatda mana bu yerda stipendiya turlari bor mana stipendiya turi stipendiya turini belgilaydigan bo'lsak mana bu yerda stipendiyalarn turlari bor mana mana shu yerda stipendiya bazaviy necha pulligi ko'rsatib qo'yilgan agar boshqa summa bo'ladigan bo'lsa buni tahrirlab to'g'irlab qo'yish kerak bo'ladi bu yerda demak stipendiyani tayinlash buxgalteriya rolini o'zida ham mavjud I, hamda dekan rolida mavjud hozir endi dekan rolida yana davom ettiramiz mana demak stipendiya bazaviyda de, biz bilamizki odatda talabalarga har semestrga stipendiya tayinlanadi shuning uchun bu yerda semestr alohida ko'rsatiladi mana bu talabaga uchinchi semestr ikki ming yigirma oh, bir yigirma ikki o'quv yilida mana bu talabaga esa to'rtinchi semestr va hokazo endi bu yerda misol tariqasida kiritilgan shuning uchun to'g'ri tushunasizlar va qaysi buyruq va qaysi buyruqni sanasi bo'yicha stipendiya berilgan va stipendiyani summasi mana to'rt yuz yetmish ming so'm belgilangan va tagida besh oy degan ma'lumot turibdi bu nechi oyga tayinlandi besh oyga tayinlandi to'rt oyga tayinlandi yoki olti oyga tayinlandi demak o'sha parametr odatda bu ma'lumotlar avtomatik ravishda işte shakllanadi hozir bular tartibini ko'rib chiqamiz va qaysi muddat uchun mana odatda muddat ko'rsatiladi mana shu muddat orasidagi oylar avtomatik ravishda işte tizim tomonidan o'zi aniqlanib nechi oyligi belgilanib shu har bir oy uchun stipendiya belgilab ketiladi keling bitta talabaga qanday stipendiya tayinlash masalasini sizlar bilan e, ko'rib chiqamiz buning uchun demak biron bir talabaga e, biron semestr uchun stipendiya belgilash stipendiya belgilash knopkasini bosamiz va mana bu yerdan tegishli filtrlarni tanlashimiz kerak bo'ladi Buni keling bakalavrda o'qiyadigan talaba va mana bu yerda demak tegishli o'quv rejasi va guruhini tanlaymiz va semestrda aytaylik misol uchun mana shu guruhda 2 semestrda o'qiyotgan talabaga misol uchun stipendiya tayinlamoqchiman endi to'lov shaklini bu yerda ko'rsatib ketishimiz kerak bo'ladi demak shartnomada o'qiydi va qaysi buyruq bo'yicha stipendiya tayinlaymiz mana mana bu buyruq bo'yicha mana barcha ma'lumotlar filtrlarga qo'yildi va bu yerda demak talaba to'g'risida ma'lumotlar keltirib o'tilyapti demak filtrlar o'rnatilgandan so'ng mana shu joyda mana shu guruhdagi shu semestrga tegishli bo'lgan talabalarni ro'yxati paydo bo'ladi unda quyidagi ma'lumotlarga e'tibor qaratish kerak bo'ladi eng muhim bo'lgani mana demak qaysi semestr va qaysi o'quv yili uchun stipendiya tayinlanyapti endi men eski o'quv yili turibdi tizimda ikki ming yigirma yigirma bir ikkinchi semestr demak birinchi kursning oxirgi ikkinchi semestrga tayinlanayotgan stipendiya bu yerda va mana bu yerda stipendiya turi bor mana bosadigan bo'lsangiz stipendiya bazoviy stipendiya grant a'lo demak a'lo stipendiya o'qiyotgan bo'lsa keyingisi stipendiya a'lo bu ikkalasi shartnoma bo'yicha misol uchun stipendiyali shartnoma pulini to'lagan va a'lo bahoga o'qiyapti buni ko'rsatish mumkin stipendiyasiz shartnomada o'qiyapti lekin ayrim oliy ta'lim muassasalari stipendiyasiz o'qiyotgan bo'lsa ham talaba e, to'liq beshga o'qiyotgan bo'lsa a'lo baholarga uni rag'batlantirish uchun ma'lum bir miqdorda stipendiyalar belgilaydi shunda bundan ham foydalanish mumkin bo'ladi keling sizlar bilan hozir demak bazaviy holatini ko'rib chiqamiz demak stipendiya bazaviy E, bu o'sha to'rt yuz yetmish ming qancha belgilangan bizlarda hozir shu so, holatda shuni e, belgilaydi mana bu ma'lumotlarga alohida e'tibor berishingizni so'raymiz bular nimani anglatadi akademik qarzdor bu yerda to'rt ko'rsatyapti demak mana shu talaba o'tgan e, semestr bo'yicha to'rtta fandan akademik qarzdorlikka ega endi bu yerda shu stipendiya tayinlayotgan mutaxassis qaror qabul qilishi kerak akademik qarzdor talabaga o'zi so, stipendiya tayinlash mumkinmi mü, yo'qmi agar akademik qarzdor talabaga stipendiya tayinlash mumkin bo'lmasa unda faqatgina bo bu yerda nol qiymat bo'lganlargagina stipendiya tayinlash mumkin bu talabada esa to'rtta akademik qarzdor bor kontrakt qarz bu yerda yo'q deb qo'ydi demak shartnoma bo'yicha o'qiyotgan bo'lsa talaba shartnoma summasidan qarzi bormi yo'qmi shuni ko'rsatadi demak yo'q degani demak talabani shartnoma to'lovidan qarzi yo'q agar bu yerda ha bo'lib turgan bo'lsa demak kontraktdan qarzi bor demak bu talabaga ham stipendiya tayinlamas kerak bo'ladi va bu yerda bahosini ko'rsatyapti <laughs> bu yerda o'sha o'tgan semestrda o'zlashtirgan fanlarning eng minimal bahosini ko'rsatadi <laughs> demak qaysidir fandan talaba ikki baho olgan chunki mana akademik qarzdorligi borda odatda demak uch baho bo'lishi mumkin agar uchlik stipendiya bo'ladigan bo'lsa standart bazaviy uch baho ham bo'ladi to'rt baho bo'lishi mumkin agar bu yerda qachonki besh baho bo'lsa demak talabani hamma bahosi besh ekanligini anglatadi demak u a'lo stipendiyaga o'qiyotganligini anglatadi demak shunga qarab talabani o'tgan semestrda qanday bahoga o'zlashtirganini ko'rishimiz mumkin va ma yerda o'ttiz foiz fan deb turibdi odatda bilamiz e, grantda o'qiyotgan talabalarni o'tgan semestrdagi o'zlashtirish natijalari bo'yicha o'ttiz foizdan ziyod bo'lgan fanlarni uch bahoga qoniqarligi o'zlashtirilgan bo'lsa u talabaga ham demak stipendiya tayinlanmaydi mana mana shunaqa holatda demak o'ttiz foizdan ortig'imi desa yo'q bo'lib turibdi demak talaba u kategoriyaga tushmaydi agar bu yerda ha ma'lumoti bo'lsa demak o'ttiz foizdan ortig'i qoniqarligi o'zlashtirilgan shunda ha ma'lumoti bo'ladi demak ha ma'lumoti bo'lsa ham bu demak bunga talabaga stipendiya tayinlanmasligi kerak demak man aytmoqchimanki mana shu to'rtta ma'lumot siz shu talabaga stipendiya belgilashingiz kerakmi yo'qmi o'shaning uchun yordam beradi shunga qarab qaror qabul qilish endi yani tizimda avtomatik qaror qabul qilish mexanizmini qo'ymadik chunki qaysidir e, holatlarda siz ma'lumotlarni xato kiritgan bo'lsangiz bu yerda e, sizni stipendiya tayinlashingizga cheklov qo'yib olishi mumkin shuning uchun bizlar ma'lumotlarni ko'rsatadigan qildik qaror qabul qilishni mutaxassisni o'zi qabul qiladi mana shu ma'lumotlarga qarab endi bu yerda muddat belgilangan e, stipendiyani qaysi muddatdan qaysi muddatgacha tayinlaymiz odatda e'tibor bersangiz hozir tizim o'zi avtomatik ravishda ko'rsatyapti bu qayerdan olyapti avtomatik ravishda mana shu yerda ikkinchi semestr turgan bo'lsa o'quv rejamizda semestrlar ro'yxati bor demak o'sha o'quv rejamizda semestrlar ro'yxati ikkinchi semestrning muddati mana shu demak birinchi fevral yigirma birinchi yildan o'ttizinchi iyun yigirma birinchi yilgacha ko'rsatilgan istasangiz buni qo'lda tahrirlashingiz mumkin istasangiz agar aynan mana shu muddat uchun stipendiya to'lash kerak bo'lsa unda shu muddatni qoldirasiz demak hamma ma'lumotlari sizni qanoatlantirayotgan bo'lsa u uh holda -huh demak talabani галочka qo'yib belgilaymizda e, belgilash knopkasini bosamiz mana shundan so'ng demak talaba e, stipendiya tayinlangan talabalar ro'yxatiga o'tdi mana attı, mana shu yerda avtomatik ravishda filtr ishga tushadida mana filtrda demak shu talabaga mana o'zigiz e, ko'rsangiz mana to'rt yuz yetmish ming sakkiz yuzdan stipendiya belgilandi va besh oy uchun belgilandi endi siz shu talabaga stipendiya qay tarzda tayinlangani yoki uni biron bir tahrirlash qilmoqchi bo'lsangiz demak talabani familiyasiga bosib uni stipendiya anketasiga kirishingiz mumkin agar ma talabani familiyasiga bosadigan bo'lsak unga mana stipendiya tayinlanganlik to'g'risida anketa ochiladi mana bu yerda demak talabani o'quv ma'lumotlari barchasi mana summasi yoki stipendiya turi quyida esa qaysi oylar uchun stipendiya tayinlandi demak buni tizimni o'zi avtomatik ravishda aniqlaydi mana mana bu muddat bor bu muddat demak stipendiya tayinlayotganimizda biza ko'rsatgan edik shu muddatga qarab demak oylarni belgilaydi demak fevral mart aprel may va iyun oylari uchun yigirma birinchi yilda demak stipendiya oyma oy oil tayinlandi mana demak har bitta oy uchun summalari bu yerda ko'rsatib o'tilgan agar bu yerda biron bir xatolikka yo'l qo'ygan bo'lsa demak har bitta oyni demak bosib uni tahrirlashimiz mumkin mana bu yerda demak qaysi oyning biron bir sanasi belgilanadi misol uchun martgami aprelgami yoki maymi yoki boy yanvarmi tegishli işte, agar oy xato ketgan bo'lsa oyda to'g'rirlash mumkin summa xato ketgan bo'lsa demak summani bu bittâ... yerda to'g'irlab qayta saqlashimiz mumkin bo'ladi demak mana bitta oyning demak summasini besh yuz ming so'mga o'zgar ya'ni birinchi safar tizimni o'zi avtomatik shakllantiradi keyin agar уже xatoga yo'l qo'ygan bo'lsangiz o'zingiz qo'lda taqirlashingiz kerak bo'ladi nima uchun oyma oy qildik oy chunki odatda buxgalteriyada qaydnomalar ya'na shu vedomстa shakllantirish mumkin har gə, gə, şun, oy uchun alohida talabalarga to'lovni amalga oshirish uchun oyma oy ro'yxatlar qilinishi mumkin shuning uchun talabani stipendiya summalarini oyma oy belgilab berdik balkim shunaqa holatlar bo'lishi mumkin qaysidir oy uchun boshqacha summa boshqa oylar uchun boshqacha summa ham bo'lib qolishi mumkin mana shularni hammasini inobatga olgan holatda demak tizim avtomatik ravishda işte mana shu belgilangan muddat bo'yicha oylar har bitta oy uchun talabaga stipendiyani belgilab chiqadi demak mana shunaqa tartibda demak Iı, talabalarga stipendiya belgilash amalga oshiriadi mana qaytaan ro'yxatga chiqdik barcha talabalar ma'lumoti ekranda paydo bo'ldi endi yana savol tug'ilishi e, mumkin e, qanday qilib ma'lumotni o'chirish mumkin yoki o'zi o'chirish mumkinmi mü? bilsalaringiz odatda xemis tizimida juda ko'p ma'lumotlarni o'chirish e, cheklab qo'yilgan chunki u ma'lumot bilan bo'liq boshqa ma'lumotlar tizimda shakllangan bo'lishi mumkin lekin bu yerda stipendiyada hozir bundan keyin stipendiyaga bog'liq bo'lgan ma'lumotlar shakllanmagan shuning uchun bemalol bitta stipendiya ma'lumotlarini o'chirishmumin xuddi shunday bandlikda ham shunaqa edi uni o'chirish mumkin bo'ldi demak stipendiyani ham o'chirish mumkin qildik buning uchun demak talabani familiyasiga bosasiz demak stipendiya anketasi ochadi mana shuni holatda o'chirish degan knopka bor endi siz hozir bu holatda o'chirish knopkasini bossangiz o'chira olmaysiz okay. mana bosib ko'ramiz okym tegishli ma'lumotlar bo'lgani uchun olmaysiz sabab mana bu yerda har bitta oy uchun talabada stipendiya belgilangan demak oldin siz e, butun mana shu talabani to'liq stipendiya maomatini o'chirib yuboraman desangiz har bitta oyni alohida oldin o'chirib chiqish kerak bo'ladi misol uchun keling mana fevralda mana bu yerda o'chirish bor bosamiz mana fevral oyi o'chdi xuddi shunday martda xuddi shu tartibda qolgan oylarni ham mana o'chirib chiqamiz agar biron bir xatolikka yo'l qo'yilgan bo'lsada mana oxirgi oy va mana o'chirishni bosdik demak mana shunaqa qilib talabani besh oylik stipendiyasi hammasini o'chirdim va mana bu yerda ro'yxat mana bo'lishadi hech narsa topilmadi demak oyma oy, oy stipendiyalarni m o'chirib yubordim ana endi mana shu maydon bo'shagandan so'ng siz talabani butunlay mana bu stipendiya anketasini ham o'chirib yuborishingiz mumkin buning uchun demak o'chirish knopkasi bosiladi endi agar siz mana bunaqa bo'lgandan keyin yana qaytadan kiritmoqchi bo'lsangiz unda mana stipendiya qsh oh, bosish orqali qaytadan ma'lum bir oyni belgilab o'sha uchun stipendiya summasini mana ko'rsatib yana qaytadan saqlash qilib qo'shishingiz mumkin yana bitta oy qo'shildi ya'ni aytmoqchimanki oylar bo'yicha stipendya siz ixtiyoriy o'chirishingiz ham tahrirlashingiz ham yoki mana stipendiya qo'shish orqali qo'shishingiz ham mumkin butunlay anketani o'chirish uchun demak mana hozir yana ma'lumotlar o'chirib yubordim mana mana shu holat mana shu maydon bo'sh bo'lgandan keyin mana anketaning o'chirish knopkasini bosish orqali tasdiqlaymiz demak talabani butunlay mana stipendiya anketasi o'chirib yuborildi demak mana haligi ma'lumot bu yerda uchinchi qatordagi ma'lumot to'liqligicha o'chdi demak talabalarga stipendiya e, belgilash masalasi ham demak mana shunaqa ko'rinishdan iborat ya'ni talabaga stipendiya har bitta semestr uchun belgilash mumkin e, bundan tashqari demak stipendiya ma'lumotlarini tahrirlash yoki zarur bo'lmasa xato bo'lgan bo'lsa stipendiya ma'lumotlarini o'chirish ham mumkin bo'ladi